Assalomu alaykum, hojona hojatarlarimiz. Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lganlar uchun 2026-yil avgust oyining narx-navolar bilan tanishtirib chiqamiz. Xo'p, bizda 6 viloyatdan primo reyslarimiz bor. Samarqanddan, Toshkentdan, Farg'onadan, Andijondan, Namangandan primo reyslarimiz bor. Bordi keldi bo'ladi. Xo'p, sizga batafsil narx-navolarni, paketlarimizni tanishtirib chiqadigan bo'lsak, xotirjam o'tirib tursalaring, bizga manfaatli, yaxshi video olamiz xudo xolasa. Xo'p, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib, like bilan podpiska tugmalarini ezib, kommentariyada o'z izohlaringni qoldirib ketsalaring, shu savollarga javoblar berib ketamiz xudo xolasa. Xo'p, birinchi o'rinda narx-navolarimizni keladigan bo'lsak, umra ziyoratiga bormoqchi bo'lganlar, avgust oyiga boraman deganlar uchun Toshkentdan $1000 bu standart paketlarimiz. Vodiydan $1050, Vohadan ham $1050 standart paketlarimiz. Bu Madina Munavvarada 2 kecha 3 kunduz, Makka Mukarramada 11 kecha o'ynadi. 14 kunlik paketimiz bo'ladi. Asosiy xoluvchilar uchun regular reyslarimiz bir juma Madina Munavvarada, bir juma Makka Mukarramada 3 navon reyslarimiz bor. Toshkentdan, Farg'onadan, Samarqanddan, Termizdan primo 3 navon reyslarimizga. Xo'p, Madina Munavvarada 2 kecha 3 kunduzda ketadigan shart-sharoitlarimiz, Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Madina Munavvarada obedki va kechki ovqatlarimiz bo'ladi. Undan tashqari 6-8 dan oshiq ziyoratlarimiz, ziyoratlardan tashqari Xurmobog'da ziyofat oshlarimiz bo'ladi. Undan tashqari Ravza Sharifga ko'pchilik aytishadi, Ravza Sharifga borganimizda 2 rakat kirib namoz o'qib chiqamizmi deb ko'p savol berishadi. Xudo xolasa bizdan borganlar, xudo xolasa deyarli 90% dan ortiq, 99% xudo xolasa 100% harakat qilib Ravza Sharifga olib kirib chiqamiz qo'limizdan kelgancha. 2 rakatdan namoz o'qishda olib kiramiz. Madina Munavvarada malakali 50 boshlarimiz ziyoratlardan tashqari 2 kunning ichida har bitta borgan hojilarimizga malakalik bilimlar berib, Makka Mukarramada ehromga kirishda o'rgatishib, qanday ehromga kirishadi, ehromda qanday o'raladi, qonun-qoidalari, ehromga kirgandan keyin nima qiladi. Ko'pchilik shu Makka Mukarramada ehromga kirish qonun-qoidalari bo'yicha bilmaydi va ko'p xatolarga yo'l qo'yishadi. O'shaning uchun bizda firmamizdan tanlab, biz orqali boruvchilarning eng katta yutug'i malakali 50 boshchisi billa borib, billa keladi. 14 kun davomida to'liq umralarni ado qilishlariga, undan tashqari 15 dan oshiq ziyoratlarimiz, qo'shimcha bonus sifatida Qizil dengiz sayohatlarimiz ham qo'shib beriladi. Bu bizni firmamiz tomonidan qo'shib beriladigan narsalarimiz. Xo'p, firmamiz tomonidan beriladigan narsalarimiz ham kamzil, somka, bejik bo'ladi. Undan tashqari 5 litr zamzam suvi sizlarga hadya qilib beriladi. 14 kunlik safarimiz davomida, 14 kun davomida Madina Munavvarada markazda joylashgan mehmonxonamizda 2 kecha 3 kunduz bo'linadi. Makka Mukarramada 1 kilometrdan 1,5 kilometr joylashgan mehmonxonamiz, gostinitsamiz bo'ladi. 11 kun davomida 3 mahal o'zbek milliy taomlar bo'ladi, issiq ovqat bo'ladi. Haramga qatnaydigan 24 soat avtobus xizmatda turadi. 24 soat avtobus xizmatidan bemalol namozga, 5 mahal namozga, undan tashqari tahajjud namozlariga ham bemalol borib kelishlaringiz bo'ladi. Piyoda kirib chiqaman deganlar uchun 5 daqiqa, o'sha 10 daqiqa atrofida kirib chiqishar ekan. 10 daqiqadan 15 daqiqa mo'ljallab ko'rasizlar. Piyoda kirib chiqaman desang, avtobusda bo'lsa 2 daqiqadan 5 daqiqa oralida haram hududigacha olib kirib beradi. Avtobuslarimiz 24 soat tekin qatnaydi. Xo'p, yana ko'pchilik savol beradiki, erta sizlarga to'lov o'qiganimizdan tashqari, yana qo'shimcha pul to'lovlar erta olinadimi, ishlaydimi pullar? Yana nima olib olsak bo'ladi o'zimiz bilan deb ko'p savol berishadi. Xo'p, erta bizga to'lov o'qiganlaringni, to'lov ichiga kiradigan narsalari, masalan, $1000 deyapman, Toshkentga $1000 to'lov o'qiganlaringni, bordi keldi biletlaring, vizalaring, 50 boshli xizmatlari, mehmonxona yotib turishlaring, oziq-ovqatlaring, ziyoratlaring, sayohatlaring hammasi ichiga kiradi. Ertaga nimaga pul ishlash mumkin? Qo'shimcha umra badal qilaman desang, avtobusda yo'l kiralaringga, oshxonamizga, miqotga chiqib kelishingga pul ishlash mumkin. Undan tashqari biz ovqatlardan tashqari boshqa oshxona ovqatlarda ovqatlanaman deydigan bo'lsalaring, o'sha ovqatlarga, to'lovlarga pul ishlash mumkin. Undan tashqari uyga sovg'a salomga, mayda-chuyda narsaga ishlash mumkin. Undan tashqari bizning xizmatimiz hammasi mana shu $1000 gacha kiritilgan bordi keldi biletlardan tortib, ichida yeb ichish, yashashlaring qulayligi, 50 bosh xizmatlargacha ichida kiritilgan bo'ladi. Xo'p, Madina Munavvarada, Makka Mukarramada ibodatlarni mukammal ado qilib bo'lganlaridan keyin 14 kun davomida o'sha aytib o'tganimiz ziyorat, mehmonxona sharoitlarini qo'yganlaridan keyin
Erta to'q qaytib kelishlaring ham, xudo xohlasa aniq qaytib kelishlaringga 5 litr zamzam suvi beriladi. Zamzam suvi hadya qilib beriladi. Xo'p, yana biz tarafdan Plus tarafi nima bor? Ko'pchilik kommentariyada so'roq-savol qilishadi, yozishadi. Xo'p, $700, $800 biletlari bilan, erta bordi keldi anaqasi bilan siz $2000 o'ylaydigan bo'lsa, qanaqa sharoiti bor, qanaqa qulayligi bor? Xo'p, har bitta narsani o'zini sifat doirasida ajralganda, har bitta ishni, har bitta muyumda o'zini bahosi bo'lgandek, bizni umrani tashkillashtirilgan xizmatlarni servisimiz ham puli o'shanga yarasha bo'ladi. Nimaga o'shanga yarasha bo'ladi? Chunki mehmonxonamiz aytilgan mehmonxona. Masalan, telefon qilib turib, mana bu yerda qaysi mehmonxona bo'ladi? Divan Hijra deyiladi. Divan Hijra o'sha mehmonxonasi. Makka mukarramada qaysi mehmonxona? Dera Aruba mehmonxonasi. Piyoda bo'lsa 900 metr, avtobusga kirishning hisobiga 1,5 kilometr deyiladi. Xuddi ash mehmonxona. O'shanga tayyorgarlik ko'rib boshlash mumkin bo'ladi. Erta shifokor xizmatlari aytildi, shifokor xizmatlari обязательно bo'ladi. Aravacha xizmatlari ham tashkillashtirilgan. Undan tashqari yana nima so'roq olish mumkin? Xo'p, aravacha xizmatlaridan tashqari yana aytdik, ellik boshi xizmatlari, ellik boshi xizmati o'sha 14 kun davomida umralarni qildirib, ziyorat sayohatlarini qildirib beradi, xudo xolasa. Keyin undan tashqari yana bizdan sizga manfaatli bo'lish uchun, misol chet eldan ko'rayotgan bo'lsa, Rossiyadan ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin, yo'qsa Koreyadan yo Amerikadan, qaysidir davlatdan ko'rib, ota-onamni tabriklab jo'natmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, ota-onangizga shunchaki surpriz qilmoqchi bo'lsangiz, ota-onangizga sertifikat qilib berib, borib tabriklab berish xizmatlari ham bor. Undan tashqari, ota-onangiz pasporti, zakran pasportining o'zi bo'ladi. Hamma narsasini kamzir o'sha ehromidan tortib, chamadonlarigacha sovg'a qilib, hamma yo'llar tayyor qilib beriladigan bo'lsangiz, u xizmatlarimiz ham mavjud. Biz aytayotgan narximizga o'sha chamadonlarimizni hamma yo'q ichida qo'shib beramiz deb reklama qilmayapmiz-ku, alohida tushunarli qilib, bo'lib mustahkamlab aytib beryapmiz. Xo'p, misol ota-onangiz o'zi bor, tabriklash kerak. Shuni borib chamadondan tortib, ehromlari, kiyimgacha, tabichkalarigacha tabriklab, sovg'a qilib, 3 kechga tayyor qilib beradigan bo'lsa ham, u xizmatlarimiz ham kiritilgan. Unda bemalol telefon qilib, ekranda ko'rgan nomerlarga telefon qilib, aloqaga chiqib, o'zlaringni qanaqa qiziqtirgan savollaring bo'lsa, yana savol-javoblarni olib, joylarni bron qilishlari mumkin. Hozirgi kunda avgust oyimizga, sentyabr oyi, oktyabr oyi, dekabr oyi, yanvar deysizmi, Ramazonga deysizmi, joylarni o'z bron qilishlari mumkin. Narx-navolari chiqqan, bemalol telefon qilib, narx-navolarni tanishib, joylarni bron qilishlari mumkin bo'ladi. Undan tashqari aytiladiki, o'sha ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilganlardan keyin yana bitta o'zimga savol berish anaqasi, Telegram kanallaring bormi? Telegram kanallaring bo'lsa, qo'shilib oling. Qo'shilib olsalaring, Telegram kanaliga qo'shilib olganlaringdan keyin erta yurgan hojilarimizni shart-sharoiti, oziq-ovqatlari, erta sayohat ziyoratlari, ellik boshlarimiz xizmatlari, erta hojilarimizni erta qanchalik yaxshi yuribdi, yomon yuribdi, o'zlarining savol-javoblari o'qib, ko'rib, o'rganib, bemalol tanishib chiqishlari mumkin bo'ladi, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqib, joylarni bron qilishlari mumkin bo'ladi.